iltimos podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang ishga kelsam hamkasbim murod aka ranglari quv o'chgan tushkun bir kayfiyatda o'tirgan ekan ha tinchlikmi rangingiz siniq biror joyingiz bezovta qilyaptimi deb so'radim biroz o'zimni yomon his qilyapman o'tib ketar dedi u chuqur uh tortib men uyida biror ko'ngilsizlik bo'lgan bo'lsa aytgisi kelmadi chog'i deb qayta so'ragim kelmadi ammo oradan 2 soat chamasi vaqt o'tib peshonasidan ter chiqib yuzi qoraya boshladi va menga yuzlandi singlim iloji bo'lsa dorixonaga chiqib valeryanka keltirib bering yugurib tashqariga chiqib ge ketdim va darrov aytgan dorisini olib keldim uni ichib biroz boshini stolga qo'yib o'tirgach o'ziga kela boshladi shunday bo'lsa-da men u kishiga uyingizga keta qoling yotib dam oling boshliqqa aytib qo'yaman dedim biroz yaxshi bo'lib qoldim bosildi dedi murod aka va yana ovozi titrab sekingina qo'shib qo'ydi iflos shaytonning urg'ochisi shundaylarga o'lim ham kam men uning bu gaplariga hayron bo'ldim murod aka o'ta bosiq nihoyatda tartibli odam shu darajada uning jahlini chiqargan kim bo'lishi mumkin nafrati ayol kishiga qaratilganini angladim lekin xotini haqida gapirmayotganini ham tushundim chunki u kishining xotini juda ko'ngli toza qo'lidan yomonlik qilish kelmaydigan ayol demak boshqa bir ayol dilini vayron qilgan degan xayolga bordim u yana gapirib qoldi kecha uyga akamning xotini kelgandi yuragimni siqib asabimni buzib ketdi tuni bilan uxlolmay chiqdim nimaga akangiz bilan xafalashib qolganmikan yo'q akamni sikip, ge, Yok, qora yerga tiqib bo'lgan endi azobini tortib yotibdi chidolmay bizdan yordam so'rayapti kech kech nega kech qiynalib qolgan bo'lsa farzandlari jigaringiz bo'ladi qarasangiz yaxshida yo'q men moddiy tarafini nazarda tutmayapman Bolalarining tarbiyasiga kech ularni rasvo qilib o'stirgan bizni deyarli yaqinlashtirmadi endi gapimizni olarmidi akangiz erta olamdan o'tgan ekanda ha o'lib qutildi sho'rlik biz oilada 7 farzand edik men eng kenjasiman biroz erka sho'xroq va aytganini qildiradigan chapani bo'lib o'sganman katta yigit bo'lib qolganimda ham otamdan pul so'rab har xasha qilar şey agar bermasa onamga yolg'ondan ko'z yosh qilib bo'lsa ham istaganimni bajo keltirardim ammo katta akamdan o'lgudek hayqardim gapini ikki qilmasdim nima uchun shunday bo'lganini yoshim 40 dan oshsa ham tushuna olmayman. balki bu akamning xarakteriga bog'liqdir akam baland bo'yli keng yelkanli, o'ta bosiq va jiddiy inson edi u bilan suhbatlashsangiz o'nta gapingizda bitta javob olardingiz maktabda o'qib yurganimda akam armiyaga ketgani tez tez xatlar yozib turganim kechagidek esimda u esa javoban xatingda shuncha xato bor ekan to'g'ri yozishni o'rgan deb qisqagina javob qaytarardi armiyadan kelib harbiy kasbni tanlagan akam tumanimizdagi bo'limga ishga kirdi keyin viloyatga chaqirildi bu orada uydagilar uni uylantirishga harakat qilib qolishdi akam esa bo'yin bermay yuraverdi axiri ota onam qishlog'imizdagi bir qizga uylantirib qo'yishdi bu ishlardan akam qancha xafa bo'lsa-da, oriyat uchun uylanishga rozi bo'ldi esimda to'y juda yaxshi o'tgandi ayniqsa bir guruh harbiylar harbiychasiga raqsga tushib davrani rosa qizitdi ammo kelin ota onamga yoqqani bilan akamga ma'qul kelmadi nazarimda chunki u ilgari 2-3 haftada bir kelsa uylanganidan keyin juda kam keladigan bo'lib qoldi xotini 2 yil biz bilan yashadi qizlik bo'ldi axiri zo'rma zo'raki yashash yangamning ham joniga tegdi shekilli akam bilan gapni bir joyga qo'yib jimgina ajralishdi bu voqea anchagacha uydagilarning kayfiyatini tushkunlikka soldi oradan bir yil o'tib esa akam onamga vodiy tomondan uylanish niyati borligini aytdi shunda bildikki o'sha qishloqdagi qizga unashtirilganda akam farg'onaga ishga jo'natilgan edi u yoqda bir qiz bilan ko'ngil bog'lashgan ekan u, faqat otamdan qo'rqqanidan bu haqda gap ochmagan ekan keyin ko'ngli u qizni deb turganda hovlidagi yangamni yoqtirmagan chamasi balki yangam ham buni sezgan va turmushlari mo'rt ekanligini anglagandir xullas noiloj qolgan ota onam o'sha sevgan qiziga akamni uylantirishdi to'ydan keyin ular xizmat yuzasidan hali o'sha shaharda hali bu shaharda yashashdi onda sonda qishloqqa kelib turishardi biz akamning bunday kam kelishlariga ge, o'rganib qolgandik ammo otam olmasdi. birgalgisi hech esimdan chiqmaydi eshikdan kirib kelishi bilan otam akamni bo'rillatib so'kib ketdi akam biror narsa demadi jimgina eshitdi so'ng boshini egib tashqariga chiqqanida mening eshikdagida tinglab o'tirganimni ko'rib yerga qaradi sho'xligim tutib aka nabirali bo'ladigan paytingizda ham otamdan so'kish eshitib o'tirishingizni qarang deb ustidan qotib kulganman mening kirishimdan akam battar noqulay vaziyatga tushgandi endi o'ylab qarasam otam bu so'k kishi bilan o'g'lining kelmasligidan emas butun taqdirdan kuyungan ekan akam esa o'zi pishirgan oshdan sevgani deb otam olib berganidan voz kechgani uchun otamga bir so'z deya olmay aybini tan olgan yangam kelin bo'lib biror marta kelinlik vazifasini bajargani yo'q ota onamning xizmatini qilish u yoqda tursin hatto mehmonga borishganida ham hurmatini joyiga qo'ymagan akam bilan yangam ikki o'g'il va bir qiz ko'rishdi farzandlari to'kin sochillikda erka tantiq bo'lib voyaga yetishdi akamning hech yaxshi kuniga sherik bo'la olmadik. akam bizni jonidan ortiq yaxshi ko'rar Borsa uydagi ahvoldan hijolat bo'lib qanday bo'lmasin ko'nglimizni olishga harakat qilardi meni harbiy xizmatga chaqirishdi o'sha yillari afg'onda urush ketayotgan edi onam akamga ukangni armiyadan olib qolishni yo'lini qil degan ekan men esa xizmatdan qolishni istamadim biz tojikistonga tushdik shu joyda 6 oy bo'ldik bir kuni meni akam yo'qlab bordi ertasiga afg'onga jo'nashimiz kerak edi akam menga seni olib qolaman keyin boshqa joyga jo'nataman dedi men ko'nmadim axiri uka agar meni onam oq qilmasin desang ko'nasan chunki onam agar murod afg'onga ketsa men senday bolam yo'q dedi meni tushun dedi bu gapdan keyin rozi bo'lmaslikning iloji yo'q edi va men afg'onga emas germaniyaga ketdim balki u shunday qilmaganda men afg'ondan qaytib kelmasmidim u nafaqat menga barcha jigarlariga mehribon edi faqat buni oshkor qila olmasdi. biz buni xotinidan qo'rqish deb tushunardik endi tushunsam u qo'rqmas ekan turmush o'rtog'ining fe'lini yaxshi bilgani uchun bizning tilimizga ozor berishidan cho'chirkan insonning oilasida xotirjamlik bo'lmasa uning tashqarida obro'si atrofidagi do'stlari qarindoshlari qanchalik yaxshi bo'lmasin joniga kira olmas ekan bular haqida o'ylayman u akamning hayotiga biroz befarq bo'lganimizdan afsuslanaman biz uni shu ayol bilan yashashni tanlaganligida aybladik vaholanki unga yordam berishimiz kerak ekan u oilasidan xunob bo'lganida ichiga yutdi noiloj qilayotgan kamchiliklardan ota onamdan tanbeh eshitganda ikki karra qildi. va bu yutaverish axiri uni yemirib qulatdi betob bo'lib qolganida tez tez holidan xabar olib turdim bir gal borganimda joyidan tura olmay qolgan ekan muzday tarvuz yegim de, kelyapti dedi darrov chiqib olib keldim va o'g'lining qo'liga tutdim oradan 2 soat o'tdiki tarvuz otaning oldiga kelmadi axiri jahl bilan o'g'lini chaqirdimda tarvuzni to'g'rab kelinglar dedim bir payt tarvuzni butunligicha oldimga qo'ydi dasturxon ham yozmadi o'zimni tutolmay o'g'lining yuziga tarsak tortib yubordim eshak otang ichim kuydi tarvuz yegim kelyapti deganini eshitdinga dedim keyin tarvuzni so'yib akamni oldiga qo'ydim ammo u bir donagina olib yedi o'g'lim mening tarsakimdan xafa bo'ldi otasining ahvoliga esa zarracha achinmadi oradan ikki kun o'tib yana bordim bu akam bilan oxirgi uchrashuvimiz edi u menga bolalarining kelajagiga befarq bo'lmasligimni tayinladi men so'z berdim oradan 5 kun o'tib shum xabarni eshitdik jamoasida do'stlari orasida hurmati balandligi sabab janozasi katta marosimga aylanib ketdi jamoasidagilar kattagina summani marosimga ishlatish uchun mening qo'limga tutdi shahar qabristonidan ham joyni falon pulga oldik xullas o'ziga kelgan mablag'ni o'ziga sarfladik ammo o'sha kuni kechqurun pul qani deb xotini men bilan janjallashdi birinchi oilasidagi qizini janozaga qo'ymadi eldan uyalganimizdan tishimizni tishimizga qo'yib chidab yurdik birinchi turmushidan bo'lgan qizlari bilan akangiz qanday munosabatda edi yaxshi akam goh goh, goh ko'rib turar yordam berardi shifokorlikka o'qitdi turmushga berdi u hozir baxtli yashayapti ammo keyingi bolalari rasvo bo'ldi qizi onasining o'zi yosh o'tib qoldi turmushga chiqqani yo'q katta o'g'li ikki farzandi bilan oilasini buzdi Qodalar akamni bilganliklari uchun qizlarini berishgandi ko'p qiyinchiliklarga chidashdi ammo yangam kelinini chiqishtirmadi endi kenja o'g'li 4 kundan beri uyga kelmayotgani rossiyaga ketaman deb chiqib ketgani ustiga ustak qizi o'tirib qolganidan nolib yig'ladi bir tomondan qilmishlaringga jazo olyapsan degim keldi ikkinchi tomondan bolalari mening jigarim akamning ruhi chirqayotganini o'ylab qiynalaman axir onaning gapiga kirmagan bolani olib o'tirolmayman yoki singlimni ol deb birovga yalinolmaymanku uni olgani ham uyi kuyadi xullas shular haqida o'ylayverib yechimini topolmay siqilaman murod aka gapini shunday yakunladi men esa bu voqealarni o'ylab o'zingizni kasal qilmang deb ko'ngliga taskin bergan bo'ldim ammo bir narsa ayon bu muammoning yechimi yo'q va o'sha farzandlar kaltafahmlik molparastlik qurboni ular o'z hayot yo'llarida hali ko'p qiynalishadi nafaqat o'zlarini balki atrofdagilarni ham azoblaydi bu voqealarni sharhlab oxiriga yetolmadim va qalbimdan bir nido otilib chiqdi ayol sen ko'p narsaga qodirsan faqat shu qodirligingni yomonlikka ishlatma toki dillar ozor chekmasin